Yo'l harakati qoidalarini bolalarga o'rgatish va ularning ongiga singdirishning eng maqbul yo'li ko'rgazmali jihozlardan foydalangan holda o'g'il-qizlarning o'zlarining ishtirokida mashg'ulotlar o'tkazishdir. Bola eshitgandan ko'ra ko'rganini ko'proq yodda saqlaydi. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida bolalarga yo'l harakati qoidalari amaliy usulda o'rgatilmoqda. Yuqori Chirchiq tumanining 3-chi va 6-chi sonli maktabgacha ta'lim muassasasida tashkil etilgan avtomaydoncha ham ana shu ishlarning biridir. Yuqori Chirchiq tumani maktabgacha ta'lim bo'limi tasarrufidagi 6-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga bugungi kunda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan yo'l maydonchalari tashkil etildi. Bu bolalarga yo'l harakati qoidalarini to'g'ri bolalikdan tushuntirib berishga juda katta yordam beradi. Kelajakda sodir bo'ladigan bolalar ishtirokidagi yo'l harakati qoida buzarliklarini oldini olishda bolalikdan ko'nikmalarni hosil qilib borsak bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Mazkur avtomaydoncha minglab transportlar harakatlanadigan avtomobil yo'lining kichraytirilgan ko'chirmasi bo'lganligi bilan ham ahamiyatlidir. Kichkintoylar yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bilan birgalikda yo'l belgilari va yo'l yotiq chiziqlari, svetofor qurilmalari hamda ularning ishlash tartiblarini o'rganishmoqda. Maydonchada o'tiladigan mashg'ulotlar bolalar ongiga tezroq yetib borishi bilan birga, ularni haqiqiy chorrahalarda xavfsiz harakatlanish ko'nikmalarini hosil qilishiga ham amaliy yordam ko'rsatadi.